kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 28 test qaysi javobda berilgan elementlar element va kislorod tarkibli oksid element va OH2 tarkibli gidroksid hosil qila oladi demak ikki valentli element bo'lishi kerak ham ikki valentli oksidi va ikki valentli gidroksidi bo'lishi kerak bu uchun element ikki valentlilikni namoyon qilishi kerak a javobga qaraymiz temir ikki valentlik namoyon qila oladi temir 2 oksidi bor va temir 2 gidroksidi bor magniy oksidi bor 2 oksidi va magniy gidroksidi ham bor ikki valentli magniy o'zi o'zgarmas lekin kaliy to'g'ri kelmaydi kaliy bir valentli element osh 2 hosil qila olmaydi va element o ko'rinishdagi oksidni hosil qila olmaydi. demak kaliyni olmaymiz b javob a javobni chiqarib tashlaymiz demak kaliy borligi uchun b ga qaraymiz Bari ikki valentli Bari oksid va gidroksidi xuddi shu formulalarga mos keladi uglerod demak ikki valentli lekin mana um, bu ko'rinishda ash ikki so ikki ko'rinishdagi modda yo'q yoki kislota yoki uh, asos yo'q chunki uglerodni ikki oksidi indiferent amfoter va bu oksidi bor lekin gidroksidi yo'q yoki kislotasi yo'q o'shaing uchun buni olmaymiz b javobni uh, mis hosil qila oladi oksid va gidroksid hmm. lekin uglerod borligi uchun b javob olmaymiz s javobga qaraymiz kalsiy bariy mis kalsiyda bor kalsiy oksidi va kalsiy gidroksidi hosil qila oladi bari. bariy bariy oksidi va bariy gidroksidini hosil qila oladi xuddi shu formulalarga mos keladi va mis mis oksidi va mis gidroksidini hosil qila oladi xuddi shu formulalarga mos keladi s javob to'g'ri keladi bizaga rux temir alyuminiy deyapti demak alyuminiy uch valentli alyuminiy demak o'zgarmas uch valentli bo'lganligi uchun uni oksidi mana bunaqa va gidrooksidi uchta osh bor bu formulaga mos kelmaydi o'shaing uchun s javob to'g'ri bo'ladi